Assalomu alaykum azizlar, aziz hamyurtlar, aziz Bolaxon komandasining hurmatli lider ustozlari. Mana men bugun katta ustozimiz Sharorozi master Bolaxon Narzullayev tomonidan kelgan men sovg'alarimni qabul qilib oldim. Bola ustozga kattakon rahmat aytmoqchiman va sizlarga mana shu sovg'alarimni tanishtirmoqchiman. Birinchi o'rinda mana bu yuzimiz uchun Tofem nabori qalmani upakovkalari ham ochilmagan, buni bilamiz va buni roligini ham chiqarganman. Bu birinchi sovg'amiz. Ikkinchisi absolyut nabor ochib ko'rsataman. Bular hammasi mana o'sha sovg'aga kelgan. Qo'llanmasi ham bor ichida. Mana bu 200 dollarlik absolyut naborimiz. Uchinchisi mana bu kechqurungi tungi parvarish uchun yuzlarimizni parvarishlovchi turitapkali naborimiz, nachnoy naborimiz Evinki. Mana bu Atomik kompaniyasining eng birinchi chiqqan Himahim bat mahsuloti, mo'jizakor 200 xil dardga davo bo'luvchi Himahim bat mahsulotimiz. Hozir yana mana bu esa absolyut sochlarimizni parvarish uchun absolyut shampun konditsioner naborimiz. Bu naborimiz soch to'kiladigan va sochlar seriya bo'lgan ayol va erkaklarimizga tavsiya qilib qolamiz. Bu ham hali ochilmagan. Keyin esa mana bu Atomik kompaniyasining Jenshin choylari. Buni yoshi kattalar ham yoshi kichiklar ham ichishsa bemalol bo'ladi. Bu so'yimizni tiklashimiz uchun mana shu qishki kunlarda juda ham foyda beruvchi choy hisoblanadi va mana shu Jenshinni mana bunday ko'rinishdagi jilet ham sovg'aga kelgan. Ichida 30 dona bo'ladi. Bir oylik iste'mol. Buni iste'mol qilib insonlar sog'lom bo'lib yurishlari mumkin. Keyin mana bunday Atomik kompaniyasining zubnoy pastalar bir blok ichida 5 dona bo'ladi. Har bir korobkada 200 grammdan pastamiz bor. Mana bu esa yangi chiqqan shotkasi. Buni ichida esa 8ta shotka bor. Bular ham menga sovg'aga kelgan. Va mana bu yuzimizni parvarishlovchi Shinerji ampula mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Mana ustida ichida bunday ham qo'llanmasi ko'rsatilgan. Bu ham bizaga bir yillik beradigan effektni bir oyda olishimiz mumkin. Mana bu ham promotion sovg'ada kelgan va mana bu har qanday kremni yuzimizga qo'limiz bilan emas, mana bunday maxsus Atomik kompaniyasining do'stri. Bu ham sovg'aga kelgan, juda ham xursand bo'ldim. Ichida mana bunaqa zaryadchiklari ham bor, quvvatlovchi. Buni yuzimizga yengil massaj orqali bir kunda bir marta ishlatishimiz mumkin. Buni men albatta sinab ko'raman. Yana mana bunday oltin gold kushon tilla kukuni purkalgan pudra. Buni ichida ikkita zapaskasi ham bor, ikkita zashitasi bor. Buni bir yil, bir yarim yil mobaynida bittan so'nga uchalasi bemalol yetib ortadi. Hozir man o'zimda bor, yana ishlatib yuribman. Bu manga yana qo'shimcha. Mana bu esa Atomik kompaniyasining eng zo'r batlaridan biri bo'lmish triaktivli kalsiy, ya'ni kattalar uchun chiqarilgan kalsiy. Bu ham sovg'a. Mana bu esa probiotik. Bu yosh kattalarga ham, yosh bola, hatto chaqaloqlarga ham tavsiya qilinadigan bad dori vositamiz. Asosan diareya uchun ishlatilinadi. Mana bunday patchlarimiz ham bor. Ko'z osti ajinlari va har xil chuqur tushgan ajinlarni bir zumda yo'qotuvchi dengiz patchlari. Mana bu esa halol sertifikatiga ega baliq, haqiqiy omega baliq moyidan olingan omega 3. Bu har qanday kasali bor odam bemalol iste'mol qilsa bo'ladi. Buni foydasi juda ham ko'p. Bunda ham alohida roliklarimiz bor.
Mana bu esa halol sertifikatiga ega o'z dorimiz hisoblanadi. Bu ham juda ham ajoyib bad dorimiz, dori vositamiz hisoblanadi. Mana shuncha sovg'ani bizga ayamasdan o'zlarini opa-singillarga ko'rib, Iqboloxon Narzullayeva ustozimiz chiqazib beribdilar. Allohim Iqboloxon ustozimizga ko'z tegmasin. Mana shunday yosh, navqiron bo'lib, martabalar bundan-da ulug' bo'lishini talab qilamiz. Siz ham mana shunday sovg'alar egasi bo'lishni xohlasangiz, bizni Jizzax shahridagi Atomiy Asl o'z ofisimizga tashrif buyurib, Iqboloxon komandasiga qo'shilishingizni so'rab qolamiz. Chunki bizni komandamizda bir-birini qo'llab-quvvatlovchi haqiqiy ustozlarimiz yig'ilishgan. Hammaga kelayotgan 2022 yil avvalambor muborakbod bo'lsin.